agar ayol kişi erkek kişiga iqtido qilayotganda erkak kishi niyat qilish kerakmi shunda? Yo'q, shart emas, lekin o'sha ovozini chiqarishligi uni imomatini o'ziga qabul qilgani o'zi aslida. Agar niyat qilmasa erkak kishini namoz bo'lmaydi degan narsa bormi yoki ayol kishi kitib turib o'zini bildirib qo'yish kerakmi? Yo'q, ayol erkaklarning safiga turib olsa unga imomlikni niyat qilib ovoz chiqarsa erkakning namozi fosil bo'ladi. Ovoz chiqarmasdan, indamasdan o'qiyversa, ya'ni imom ixtido qilsa, ya'ni. Ha, masalan siz imomsiz, o'qib turibsiz, sizni oldingizga kelib bir ayol kishi ixtido qildi. O'zi orqa safda ixtido qilish kerak edi. Erkaklarning safida ixtido qildi. Bitta ayol. Siz o'zingiz o'qiyotgandingiz, orqangizdan bir odam kelganligi uchun imomlik ovoz chiqaradi imom. To'g'rimi? İmam bo'ldingiz, ovoz chiqarishingiz kerak. Ayolligini bildingiz, noto'g'ri safga turganini bildingiz, imomligini niyat qilib ovoz chiqarsangiz, ketdi namozingiz buziladi. Indamasdan o'qiyversangiz, ayol sizga ixtido qilavergani bilan ayol namoz bo'lmaydi. Qaytadan o'qib oladi. Uchinchi savol, bir opa singilni bolalarini nikohga olsa, ya'ni ular agar yoshligini shu emizib qo'ygan bo'lsa, shu joizmi? Yo'q. Emizikli eri xotin bo'lmaydi. Agar bilinsa, hatto farzand ko'rgan bo'lsa ham ajratiladi. Ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar. Emizikli bo'lgandan keyin opa singil, aka-uka bo'ladi, aka singil bo'ladi ular. Rahmat. Rahmat, shu savollar bor. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Sizga salom, birodalarimiz. Assalomu alaykum rahmatullah. Qirg'izistondagi Abdullaga salom. Bizning birodarimizdan salom aytib tushamiz. Va alaykum assalom. Agar shu qolsa salom aytib qo'ydingiz. Sizga salom va omonatni yetkazib qo'yay. Salom aytingiz-da. Duo qilib turinglar. Hammaga rahmat. Xo'p, ehtiyot bo'linglar. وانتشت روحي